Bugungi to'ychog'imizni narxini eshitib, hoziroq qo'ng'iroq qilib egalariga baraka qilishni xohlaysiz. To'g'risi, Tikona narxiga egalari Nexia avtomobilini beryaptilar. Xo'p, kuzov holatini ko'rsatib o'tamiz. Yili 2000-yil, ko'p ham eski emas. Kuzov holatda ishlari bor, to'g'risi ideal emas. Lekin mashinamizni kraskasini radnoy holatda dedilar. Lekin kuzov holatda ishlari bor, aytib o'tamiz. LED faralar taqilgan, oldin oynalarni alishtirilgan, orqa oldin bamperlari qora, vosin sakalar taqilgan, balonlari alishtirilgan, shiroki balonlar qo'yilgan. Kuzov qismini yaxshilab orqalari bilan ko'rsatib o'taman, ahamiyat berasiz. Mashinamiz lekin haydashga tayyor holatda turibdi. Bir ikkita ishlari bor, lekin mashinamiz haydashga tayyor. Egalari jaydari holatda mazza qilib haydab yurganlar, e'tibor berasizlar. Xo'p, mashinamizni salon qismiga o'tamiz. Yurgani 254 ming kilometr, tablosidagi ko'rsatkichi. Mers rul taqilgan, podsvetkalar o'ziniki, rechagimizdagi podsvetkasi alishtirilgan, stiklopodyomniklari elektronli. Mashinamizni salon qismi ham ideal emas, lekin mashinamiz haydashga tayyor. Ko'rayotganingizdek, bir martada zavod bo'ldi. Metan gaz balonlari bor, benzinda ishlaydi. Hozir sizga haydab ham ko'rsatamiz. Bismillah. Mashinamiz yaxshi holatda turibdi. Ko'rganlaringizdek. Lekin narxini eshitsangizlar, hoziroq olmoqchi bo'lasizlar. Lekin narxi juda ham arzon. O'zim ham haydab ko'rdim. Mashina yaxshi, yomon emas. Biz mashinamizni narxi atiga $1,500 egalari so'rashmoqda. Bemalol pastga nomerlarni qoldiramiz. O'zlaringiz aloqaga chiqib olishlaringiz mumkin. Eslatib o'tamiz, Mejigar pultlari ham bor. Uni ham qo'shib beraman dedilar. Tepa hamda past tumanliklari ledga alishtirilgan. Kimga kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqib olishingiz mumkin.